Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Bugungi ko'rsatuvimiz, bugungi navbatdagi intervyuimizda bir ajoyib inson, o'z kasbining mutaxassisi Dilbar opa Rixsiboyevna, Hoji Muhammedova bo'ladilar. Xush kelibsiz Dilbar opa. Rahmat, xush vaqt bo'ling. Bugungi intervyuimiz davomida biz har kuni har kim bilan gaplasha olmaydigan mavzularimiz haqida gaplashamiz. Chunki men 100% aminmanki, hozirgi kunda yosh qizlarimiz, umuman qizlarimiz, opa-singillarimiz obraz tanlashda yoki ranglarni tanlashda ruhshunosga murojaat qilmaydilar. Vaholanki, ushbu jarayon ruhiyatga bog'liq bo'ladi. Va bugungi intervyuimizga xush kelibsiz, Dilbar opa. Rahmat. Va albatta, birinchi savolimiz shundan iboratki, insonni kiyimga qarab baholashadimi? Mana siz hozir bugungi suhbatimiz davomida aytaylik, meni tanimaysiz, meni ko'chada ko'rib qoldingiz. Qanday baho bergan bo'lardingiz? Shu jarayon haqida biroz gapirib bersangiz. Endi albatta, insonni o'zi psixologiyada haqiqiy kompetent, kongruent psixolog hech qachon baholamaydi. Faqatgina inson haqidagi, shaxs haqidagi ma'lumotni bilib berishi mumkin. U ham hozirgi holatda bilib berishi mumkin. Bu 100% shu degani emas. Fiziognomika degan ilm fan bor. Aynan insonni o'sha tanasiga qarab, tana tili degan tushuncha bor-da, o'shandan bilsak bo'ladi. Ammo tanlagan libosi ham insonni ruhiy holati haqida, uni kechinmalari haqida ham, tarixi haqida ham ma'lumot beradi. Bilsa bo'ladi. Demak, men bugun qora kiyinganman, kayfiyatim biroz shu rang bilan bog'liq bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Endi 100% unday deya olmayman. Mutaxassis sifatida qora rang bilan ko'pgina o'sha miflarimiz bog'liq, uncha xush ko'rmaydi. Ba'zi bir insonlar qora rangi, yuqorida aytganimdek, qora rang o'zida barcha ranglarni mujassam etadi va hissiyotlarni o'sha beo'lchov chiqib ketishini, chunki biz o'sha neyromediatorlar deymiz, gormonlar deymiz, o'shani ham ozgina boshqarib turish xususiyatiga ega, chunki ranglar tana orqali ham bizga ta'sir qilish xususiyatiga ega. Endi sizga keladigan bo'lsak, libosdan oldin ko'zingizga qaraydigan bo'lsam, ko'z bu siz ichki olamingiz juda katta ma'lumot beradi. Chunki tadqiqotlarga ko'ra, miyani o'sha miya moddasidan uzilmagan holda go'shtnaqa davom etgan ekandek ko'z. O'shaning uchun bor ma'lumotni berib turar ekan. Sizga qaraydigan bo'lsam, siz bilan suhbatlashadigan bo'lsam, aytmoqchimanki, xarakterologik tip sifatida siz juda ham tadqiqotchi insonsiz. Ya'ni 90 yoshda ham ilm izlab, hamma narsani o'sha ilmiy himoya qilib yurasiz, deb qidirasiz, o'sha sababi qatta topi shuni, psixologik tomonini, boshqa tomonini degan savol sizni tark etmaydi. Tadqiqotchisiz, juda ham zamon bilan hamnafassiz, ya'ni o'zgaruvchan deymiz buni. Bitta o'sha konservativ holatda qolib ketmaydigan, qora rangingizga keladigan bo'lsak, balkim bugun shu rangni xush ko'rgandirsiz. Chunki men sizni uzoq davomida bilaman, taniyman, juda ham yorqin ranglarda ko'p ko'raman. Bunda o'sha soch turmagingiz ham dalolat berib turibdi, yorqin rangda turibdi. Chunki sochga biz 90% e'tibor beramiz, ma'lumot beradi bizaga va aytmoqchi bo'lganim, juda ham yorqin, ma'lum holatlarda xushchaqchaq, intiluvchan va tadqiqotchi insonsiz. Ko'rdingizmi aziz abonachilar, ruhshunos sizga og'zini ochmasdan turib ham, ya'ni tashqi ko'rinishingizga qarab, sochingizdan tortib to oyoq kiyimingizga qarab ham ma'lumot sifatida, ya'ni siz haqingizdagi ma'lumotlarni o'qib olish imkoniyatiga egalar. Dilbar opa, yana bir tushuncha bor. Sizga ham ma'lum, biror bir yerga kelganimizda bizga tashqi ko'rinishimizga qarab baho berishadi. Buni o'zimda ham bir necha marotaba his qilganman. Eski kiyimlarni yoki kundalik kiyimlarni magazinlarga kirib kiyib borganimda sotuvchilar biroz boshqa nazar bilan, ikkilamchi nazar bilan qarashgan. Lekin chiroyli kiyinib, o'sha ko'cha-bob kiyimlarni kiyib borganda ular boshqacha muomala qilishadi. Savolim shundan iboratki, insonni kiyimiga qarab baholash to'g'rimi? Bu nimadan dalolat beradi? Endi albatta, o'sha shaxs strukturasi degan tushuncha bor va unda qadriyatlar degan yo'nalish ham turadi, bizni shaxs sifatida ushlab turadi.
ba'zi bir insonlar uchun qadriyat o'sha brendovi juda qimmatbaho libos bo'lsa, ba'zilar uchun o'sha inson eng oliy qadriyat siymosida ko'rinib turadi. Endi o'zini hurmat qilgan o'sha qimmatbaho brend kiyimlarini, liboslarini sotadigan do'konlarning rahbarlari albatta bu ilmga o'rgatishadi o'zlarini sotuvchilarini va ular juda ilmli bo'ladi. Eng birinchi sizni didingiz haqingizda, siz o'sha potensial oladigan, xarid qiladigan shaxsmisiz yoki tomosha qilishga kirdingizmi? Sizni o'sha eng birinchi beradigan belgi bu o'sha qarashingiz. Sizni qarashingiz ko'z dedik, taningizga qarashadi. Albatta brendlar bo'lsa soqotingizga qarashadi, uzugingizga qarash, aksessuarlaringizga qaraladi va albatta o'sha oyog'ingizdan sochingizgacha qarab chiqiladi va kerakli bo'lgan ma'lumotni beradi sizga, kerakligicha kutib oladi, kerakligicha kuzatadi. Endi shoshib kirishingiz mumkin, potensial bo'lishingiz mumkin, ya'ni sarmoyangiz bo'lishi mumkin, tez kirib olishingiz mumkin. Endi ular ba'zi birlari o'ylashi mumkinki, didli inson doimo did bilan kiyingan holda kiradi, debdi mana elegantni deymiz-ku o'ziga qaragan. Lekin shu yerda bir ibora esimga keldi. Menimcha ayol har doim o'ziga qarab yurish kerak. O'sha mashhur, yaxshi bilamiz, moda olamini bir qirolichasi Coco Chanel bir iboralari bor. Inson uchun birinchi uning haqidagi taassurotni olish uchun ikkinchi imkoniyat bo'lmaydi deganlar. O'shaning uchun doimo birinchi o'sha imkoniyatni qo'ldan boy bermay, aynan qayerga bo'lishdan qat'iy nazar, do'kongami, boshqa joygami, doimo inson o'sha o'ziga qarab, kerakli libosni kiyib chiqish kerak va buni insonni psixikasiga ham katta ta'siri bo'ladi. Mana hozir men pandemiya davrida izolyatsiya dedik-a, boshqa dedik. Hattoki shu izolyatsiya davrida ham shu yaxshi libosni kiyib uyda yurish kerak ekan, chunki psixika tayyor turar ekan. Men doimo shu holatdaman deb, o'sha faoliyat jarayonida mandir ekan, deyman, izolyatsiyada o'tirib qoldim deb o'ylamas ekan. Chunki bizani mozgimiz uchun u degan tushuncha yo'q, faqat men degan tushuncha bor. Shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Rahmat katta. Demak, qayerga chiqishimizdan qat'iy nazar, yaxshi kiyimlarni kiyib chiqamiz. Qulay bo'lish kerak. Albatta, birinchi navbatda o'zingizga qulay bo'lish kerak. Axlat tashlashga ham chiroyli bir atlas ko'ylakda chiqing deyilmayapti. Lekin ushbu suhbatdan siz ham o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni, maslahatlarni olasiz degan umiddamiz. Albatta muhim, chunki ranglar haqida suhbat olib boryapmiz. Shuni aytib o'tishim kerakki, ranglar nafaqat bizani vizual kanalimiz, ya'ni ko'rish orqali, balki tana orqali, teri orqali ham bizani psixikamizga, bizani organizmimizga, bizani sog'ligimizga juda ham ta'sirini ko'rsatadi. O'shaning uchun kiyim tanlayotganda eng avvalo qulay va rangiga o'sha moslashtirib, umuman o'zi rang tanlashda ko'pincha guvohi bo'lamiz, ba'zi bir insonlar ko'proq to'q ranglarni xush ko'rishadi, ba'zi bir insonlar yorqin ranglarni ko'rishadi, xohlashadi deganim va ba'zi bir insonlar umuman yorqin, mana yoshiga mos emas bo'lgan ranglarni ham kiyib ketaverishadi-da. Buni albatta tahlil qilib ko'rish kerak, chunki umuman ranglar bu o'zi tabiat tili. Tabiat tili, uyg'unlik, ranglarni biz ko'proq tabiatda kuzatamiz. Va albatta ranglarni bizning psixoemotsional holatimizga juda ham katta ta'siri bo'ladi. Kayfiyatimizning ko'tarilishi, ularni bizga o'sha energiya, quvvat deymiz, shularni berishida ham katta kuchi bor ranglarni. O'shaning uchun rang tanlashda, libos tanlashda ozgina jiddiyroq yondashish kerak degan bo'lar edim. Sababi ranglar kayfiyatni tushirishi mumkin. Misol uchun, ko'pincha qora rangi ko'pincha tanqid qilishadi, lekin men uncha qo'shilmagan bo'lardim, chunki qora rang barcha ranglarni o'zida mujassam etadi. Endi to'g'ri protokol kiyimlarimiz bo'ladi, faoliyat joyimizda albatta u yerda kerak. Nima uchun? Emotsiya hissiyotlarimizni yig'ishtirib turadi. Yorqin ranglar, o'zi ranglarni tanlashimiz qayerdan rivojlanadi, paydo bo'ladi. Bizani eng bir aqlli, eng katta organlarimizdan biri bu miya. Miya juda ham o'zini yoshartirish xususiyatiga, juda ham kuchli regeneratsiyaga ega, faqat unga e'tibor berish kerak. Agar o'zingizga o'zingiz savol bersangiz, albatta o'zingiz javob olasiz. Qanaqa kiyim kiygiz kelyapti, ammo lekin biz tashqi omilga ko'proq suyalamiz, ko'proq dugonalarimizga boramiz, tashqi omilga suyanib tanlaymiz, kimdadir ko'ramiz va o'sha zirkalni neyroni deydi, o'shani takrorlagimiz keladi. Aksariyat qiz ayollarimiz shunaqa dugonasida ko'rdi, oldi, mazza qildi va bu libos kelgan yillab yotadi.
Ушан чун узымзана уш индивидуал характерлик хусиятымызге яндашкан халде, албатта танлашымыз мухум болады. Нима учун? Чунки уш ички оламымызды, хаттоки Жалолиддин Румий хам такидлаб ўтганлар, мени менда демаген, мендан да ичкари бир мен бор. Ана уша менимизни азгина бир тадқиқот қилиб, у билан танишиб, у билан яқинлашсак, мақсадга мувофиқ бўларди ва у менимиз бизга бир насиҳат берган бўларди. Қанақа ранги танлашимиз, ички ҳолатимизга қараб. Ҳама нарса, умуман дунё билан, инсонлар билан муносабат, мулоқот ички оламимиздан, ё ички норозилигимиз, ё ички розилигимиздан бошланади. Этмоқчи бўлганим мисол учун ичимизда бир йорug'lik бор. Ранг йорug'lik билан жуда ҳам чамбарчас боғлиқ. Қанчалик бу йорug'lik равшан, тиниқ бўлса, шунчалик сержило йорқин ранглари биз истайдиган бўламиз. Ўшанинг учун агар қалбингиз, ўша ичкаридаги менингиз, ўзингиз туқроқ ранглани танлаётган бўлсангиз, азгина бир таҳлилга вақт келди деган бир маълумот сизга сигнални азгина кўриб чиқинг. Нима учун сиз туқ ранглари кўпроқ хуш кўряпсиз? Нима учун йорқин ранглари бормаяпсиз, эътибор бермаяпсиз? Йорқин ранглар ҳам бой айтганимдек тана орқали ўзини ижобий хусусиятини, ижобий таъсирини беради инсонга. Ўзини борлигидан, ўзини кўринишидан қониқмаган ёшлар бўладиган бўлса, албатта энг аввало инсон ўз-ўзини борича қабул қилиш керак. Борича. Агар инсон борича қабул қила олмаса, бу албатта болаликдан бошланади, оила учоғида бошланади ва секин-секин турмушга чиқиш жараёнида турмуш ўртоғи сабабчи бўлади. Бора-бора ўша ички ўзига бўлган баҳоси, ишончи ё кўтарилади, ё пасаяди. Энг яхшиси ўша ўрта меъёрда тургани соғлом бўлади. Ҳаммамиз яхши биламиз, ўшта соғлик бор: жисмоний, биологик, ижтимоий соғлигимиз ва албатта психоэмоционал соғлигимиз. Мана шу соғликларга ҳам яхшигина уруғ беришган бўлади, ривожлантиришга ҳисса қўшган бўлади ва буни болаликдан болаларга ўргатиш керак. Ўзини қандай қабул қилиш ва қабул қилиш жараёнида ulg'ayish davrida, o'sha o'smir davri deymiz, o'sha davrlarda bora-bora o'zini qanday ko'rinishda bo'lmasin, qabul qiladi. Albatta, bu yerda ikkita omil bor. Misol uchun 100% oladigan bo'lsak, 60% bu albatta nasliy omil deyishimiz mumkin, tashqi muhitda ta'siri deyishimiz mumkin, lekin istaysizmi yo'qmi, 40% bu psixologiya ta'sir qiladi albatta. Ташқи муҳитда ҳам ўша ички омилларнинг ҳам таъсири бор бўлди. Дилбар апа, бугун жуда ҳам ажойиб бир суҳбат бўлди. Сизга каттакон раҳмат, вақт ажратганингиз учун, фикрларингиз билан бўлишганингиз учун. Балки бизнинг обуначиларимизга тавсияларингиз бордир. Улар билан бўлишгингиз келса, марҳамат. Албатта, тавсия қилган бўлар эдим. Энг аввало ўзингизни англинг. Ўзини англаган инсон ўзгаларни англайди. Ўзини севган, яхши кўрган инсон ўзгаларга бера олади. Яъни нима билан ўзингизни тўлдирсангиз, шу нарсани ўзгаларга ҳам бера оласиз. Оилага, оилада ўша фарзандларингизга, турмуш ўртоғингизга, аммо ўзингизда бу нарсалар бўлмаса, сиз нимани истаган бўлсангиз, бу нарса ўзингизда муҷассам, ўзингизда шакллантириб, ривожлантиришингиз мумкин. Сизда бўлмаган, ота-онангизда бўлмаган, сиз кутган нарсалар дунёда бир олам, бир қучоқ. Албатта шуларни олиб, фойдаланиб, шакллантириб, ривожлантирсангиз бўлади ва тавсия қилган бўлардим. Албатта Комолахоннинг каналларига тез-тез кириб туринглар. Жуда ривожлантирувчи, жуда инновацион, жуда яхши ва фойдали, позитив бизни соғлигимизга, бизни иммунитетимизга фойдали бўлган маълумотлар бор. Дилбар апа, катта раҳмат. Обуначилар, сизга ҳам катта раҳмат. Бугун биз билан интервьюмиз давомида Дилбар Ҳожимуҳамедова бўлдилар. Халқаро сертификатланган психолог, рухшинос деймиз ўзбек тилида, арт-терапевт. Ва агарда сизнинг саволларингиз бўлса ёки шахсан консультатсияларга ёзилмоқчи бўлсангиз, Instagramда мен албатта уларнинг аккаунтларини жойлайман. Бемалол кириб мурожаат қилишингиз мумкин. Дилбар апа, вақт ажратганингиз учун yana bir bora tashakkur. Сизга ҳам раҳмат, менга бўлган ишончингиз учун. Кейинги сафар кўришгунча, омон бўлинг. Омон бўлинг.